Assalomu alaykum, hurmatli universitet jamoasi, ilmga chanqoq talabalar. Sizlarni 2023 yil, yangi yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. 2022 yilda har bir kishi ozmi ko'pmi yutuqlarga erishdi. Shu jumladan men ham ilmiy va ijodiy faoliyatimda ham siljishlar bo'ldi deb aytsam mubolag'a bo'lmaydi. 2022 yilning boshlanishida yanvar oyida Innovatsiya vazirligi tomonidan ta'sis etilgan stipendiyant g'olibi bo'ldim va shu stipendiyant asosida Samarqand Davlat Universiteti nomidan Fransiyaning Sorbonne Universitetida tadqiqot doirasida ilmiy faoliyatimni olib bordim. Bundan tashqari 2022 yilda dissertatsiya mavzusim asosida Fransuzcha, O'zbekcha, O'zbekcha, Fransuzcha turistlar uchun so'zlashgich kitobim nashr etildi va bu kitobdan Sorbonne Universiteti, Parij Universiteti va Fransiyaning eng katta institutlaridan biri O'rta Osiyo tadqiqot instituti kutubxonalariga tarqatildi. Bu kitobdan nafaqat fransuzlar, balki Yevropa xalqlari o'zbek tili, turkiy tillarga qiziquvchi shaxslar bemalol foydalanishlari mumkin bo'ladi. Bundan tashqari 2022 yilda yana bir imkoniyat Fransiyaning O'zbekistondagi elchixonasi tomonidan ta'sis etilgan stipendiyant sohibasi bo'lganman va 2022 yilda Fransiyada 2 marotaba borib malaka oshirish baxtiga muyassar bo'ldim. 2 marotaba borgan malaka oshirish tizimida Samarqand Davlat Universiteti va Fransiyaning Clermont-Auvergne Universiteti bilan shartnoma imzoladik va bu shartnoma asosida kelajakda universitetda tahsil olayotgan, fransuz tilini o'rganayotgan talabalar ham bevosita o'zlarining yo'nalishlari bo'yicha mana shu universitetda o'qishlarini ozmi ko'pmi davom ettirish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Aniq va tabiiy fanlar yo'nalishlarida dars beradigan professor o'qituvchilarimiz ham kelajakda mana shu universitetda o'zining mutaxassisligi doirasida ilmlarini boyitishlari imkoniyatiga ega bo'ladilar. 2023 yilda hammaga omad va baxt hamroh bo'lsin.